Hozir ko'p ijtimoiy tarmoqlarda kimnidir ishini uribdi, keyin unga nisbatan har xil boykotlar, narsalar deb tarqalib ketyapti. Endi bu narsani birinchidan bilib bilmay hamma yoqqa tarqatishi o'zi qanchalik to'g'ri degan narsa savol berish kerak. Ishchilar bilan munosabatda o'zi biznesda gamburger qoidasi bor. Bu nima degani esa, agar ishchi xato qilsa, xato qilgani darrov urib so'kib uni tarbiyalamaydi. Birinchi uni qilgan ishlari, ya'ni birinchi uni yaxshi xislatlari, qo'ldan kelgan ishlarni amaliyoti bo'yicha maqtash kerak uni. Uni e'tirof etib, endi keyin uni kamchiliklarini bunday aytish kerak. Mana shunaqa, lekin mana bunaqa kamchiliklaringiz ko'ryapmiz. Mana bunaqa qilsangiz yana ham yaxshi bo'ladi degan mazmunda yana endi o'sha kamchiliklarni e'tirof etib, yana oxirida yana gamburger yana yaxshilik qilsa, agar shu narsani to'g'rilasak, 2x o'sasiz. Tanqidni ham to'g'ri tanqid qilish kerakda biznesdan. Dab-durustdan urib, so'kib, urib uni nima qilishga mutlaqo qarshimiz biz. Qo'l ostimizdagi 10 ta bo'ladimi, 5 ta bo'ladimi, 100 ta bo'ladimi, insonlarni tarbiya qilish bizning vazifamiz, biznes egalarining vazifasi.